Otadan keyin, onadan keyin suyanchiq tog'imiz yo'q, azizlar, ishonadiganimiz yo'q. Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarini tobutdaligi kafanlab, tobutga solib qabristonga olib borsalar, qabr qazib qo'yibdilar ekan. Muso alayhissalom kecha ona uyimda farishtam bo'lib o'tirgan, oppoq libosda duogo'yim bo'lgan mehribonim onamni endi shu qabrga qo'yamanmi deb onalarni qabrlariga, bag'rilariga bosib qushlardan ketib qolgan ekan. Bir qancha vaqtdan keyin o'zlariga kelibdilar. Onamni ko'mishim kerak, ahli farzandlik burchim. Onalarni ko'mibdilar. Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib, shundoq qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling degan ekan. Ey Parvardigor, sen bilan ko'p gaplashdim, xo'p gaplashdim. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan, Parvardigor degan ekan. Xudoy taolo, ey Muso, siz erta bilan uyingizdan ko'chaga chiqib ketganingizda, Parvardigoro, Muso o'g'limni o'zingga omonat topshirdim. Shikastlardan asragin, yo'ldagi ofatlardan, yomonlardan asragin, bag'rimga salomat keltirgin deb duo qiladigan duogo'yingiz bor edi. Uyga kelganingizda, keldingmi bolam, mana buni ichib ol, mana buni yeb ol deb sizga mehribon onangiz bor edi. Mana shu onangiz bugun duogo'y onangiz dunyodan o'tdi. Mana shu duo sababidan sizni ko'p shikastlardan saqlayotgandim. Bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling deb ogohlantiryapman degan ekan. Payg'ambar Muso, Musoyi Kalimulloh Qur'oni Karimda nomlari zikr qilingan, ilohiy kitoblardan Tavrotni qo'llariga qabul qilgan zot onani duosiga muhtoj ekan. Sizni bizlar kimmiz endi payg'ambarning oldida? Yo sizni bizlar muhtoj emasmizmi ota-onani duosiga, birodarlar? Likey.